Ilgari zamonlarda odamlar mol hol kirib, ekinni payhon qilib ketmasin deb devorni o'ylab topishgan. Keyin devor odamlarni odamlardan ajratib tashlagan. Endi aka ukani bu g'isht devorga chidasa bo'ladi. Vaqt kelib yo o'zi yemirilar, yo boshqa bir sabab bilan olib tashlanadi. Lekin aka ukani yuraklari orasiga devor tushsa, mana bu yomon. Hovlini g'isht devor ajratsa, yurakni bemehrlik devori ajratib tashlaydi. Bilib qo'ylaring. Bu devor ko'ngillaringga ozgina orom berganday bo'lib tuyular. Ammo qiyomatdagi javobiga og'ir kechadi.